Assalomu alaykum. Ushbu videoni tomosha qilib turgan barcha-barchaga kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Barchaga katta rahmat. Kechagi berilgan savolimiz haqida qisqacha aytib o'tsam, ular qisqa umr kechirishadi. Va qisqa umrlarini azob uqubatda o'tkazdirishadi. Birinchi ularni boshlarini kesib oladilar, so'ng rasa kaltaklashadilar va ma'lum bir qismini, bu ham yetmagandek, ma'lum bir qismini ezg'ilab, majaqlab tashlashadi va qolganlarini esa butun umrga zindonga solishadi. Shunda ham siz o'ldi deb o'ylarsiz. Yo'q, ular shunda ham o'lishmaydi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Qiziqarli, ajoyib javoblar bo'ldi. To'g'ri javoblar bo'ldi. Shu to'g'ri javoblarni bizga birinchi bo'lib aytgan obunachimiz Shovshuvbek TikTok Uz kanali. Ularni tabriklaymiz. Qutlab qo'yamiz to'g'ri javob yozganlar bilan. Hamda bu to'g'ri javobni yana Nasim Ergashev, Ruslan Arzullayev, Nuriddin Eshimov, Murodjon Xolboyev, Isroilxon Drayev, yana shunga o'xshagan obunachilarimiz to'g'ri javob yozdilar. Bu bug'doy edi javobi. Bug'doyni endi o'zingiz bilasiz, birinchi o'rib olinadi, kallasi ajratiladi, undan keyin uni ezg'ilashadi, kaltaklashadi, xullas un qilishadi. Qolganlarini esa yana keyingi yilga hosil berish uchun yana yerga ekiladi. Umrbod zindonga tashlanadi deyilgani endi yerga ekiladi. Javob shunday edi, bug'doy edi. Barchaga katta rahmat javob yozganlarga. Bugungi beriladigan savolimiz bir obunachimiz tomonidan va 200 rubl pul mukofoti ham bor. Savolni diqqat bilan eshiting. Hamma narsaga qo'shganingiz sari ko'payaveradi. U shunday narsaki, unga qo'shganingiz sari kamayib boraveradi. Savol shunday. Savolni eshitgan bo'lsangiz, harakat qiling javob yozishga, birinchilardan bo'lib javob yozishga. Kimda kim birinchi bo'lib to'g'ri javob yozsa, shu obunachimiz nomlaridan 200 rubl pul mukofotini kartalariga yoki telefon nomerlariga o'tkazdiramiz. Barchaga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Undan-da qiziqarli jumboqlar, savollar, topshirmoqlar hali oldinda.